Ketadigan darajadagi kunning issig'ida onamni bo'ynimga o'tkazib 2 farsax ko'tarib yurdim. Uni shukrini ado qildimmi dedi. Hajga borganda ko'rib qolardik. Baxtli insonlar yurishga qiynalgan onasini hopichilab olib, Ka'batullohni tavof qildirayotganligini ko'rardik. Safo Marva o'rtasida ko'tarib yurganini ko'rardik. Jamorotga tosh otganini ko'tarib ketayotganini ko'rardik. Masalan, bizdan so'ralsa, shunga o'xshagan biror bir xizmat qilganmisan desa, bir mingtadan bittamiz qo'l ko'tarsak kerak. Lekin hammamiz o'zimizni yaxshi, solih farzand deb bilamiz, to'g'rimi? Haligi tishga bossa tegadigandek biror shunaqa bir amalimiz bormi? Onamizga, otamizga nisbatan qilgan. Qaranglarda, bu kishi shunaqa issiq kunda onamni ko'tarib, hapishlab yelkamga yoki bo'ynimga ko'tarib 2 farsax yurdim. Shukrni ado qildimmi dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, ehtimol uni to'lg'oqdagi bitta alamini shukrni ado qilgandirsan dedi. To'lg'oqdagi bitta alamini shukrni ado qilgandirsan. Bu 2 yil mehnat qo'yib turing. Otangiz, onangizni qadriga yetishingiz uchun ular nima bo'lishi kerak? O'lish kerak. Ishonaveringlar, o'lmasa qadriga yetmaysizlar ekan. Buni boshdan o'tkazganlar yaxshi biladi. O'lgandan keyin ko'zi ochiladi odam. O'lgandan keyin ko'zi ochiladi. Shuning uchun o'lmay turib ko'zimiz ochilsin. Duosini olib qolaylik. Tabiiyki, ona otadan ko'ra farzandiga mehrliroq, shafqatliroq bo'ladi. Bu tabiatidagi bor narsa. Farzandlar bunga beparvo bo'ladi. Uxlavering deysiz-u. Uxlavering, yosh bolamanmi? Ko'chalar tinch, mashina bilan keldim, jo'ralarim bilan olib kelib qo'yishdi eshikda. Uxlavering, nima qilasiz? Deymiz-a? Uxlavering. Ha, bilmaysan-da bolam deb qo'yadi. Keyin eslab yig'laymiz o'sha kunlar o'tib ketganidan keyin. Onani farzandiga bo'lgan rahmati ulkan bo'ladi. Agarchi bola oq bo'lgan bo'lsa ham, onasini norozi qilgan oq bo'lgan farzand bo'lsa ham, shu ablah farzandga bir musibat yetsa, ona darrov unutib yuboradi hamma narsani. To'g'rimi? Darrov unutib yuboradi. Mashhur, hammamiz eshitgan qissa. Abu Lays Samarqandiy keltiradi bu qissani. Yana bu hadisni Tabaroniy va Imom Ahmadlar boshqa lafz bilan keltirishadi. Shabbun kana ala ahdi Rasulilloh sallallohu alayhi vasallam yusamma Alqamatan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning davrlarida Alqama ismli bir yigit bor edi. Og'ir kasal bo'ldi, o'lishi aniq bo'lib qoldi, lekin jon taslim qila olmadi. Tiliga la ilaha illalloh kalimasi kelmadi. Bu haqida payg'ambarimizga xabar berilganida ota-onasi bormi uni deb so'radi. Ha, qari bir onasi bor deyishdi. Chaqirib kelinglar dedi. Onasi payg'ambarimiz oldiga keldi. Payg'ambarimiz bu ayoldan bolasi haqida so'radi. Onasi aytdi: "Ya Rasululloh, o'g'lim falon-falon namoz o'qiydi, falon-falon ro'zalarni tutadi, qancha sadaqa ihson qilishligini hech qaysimiz aniq bilmaymiz. U qilgan sadaqasini sanog'ini yoki vaznini bilmaymiz" dedi. Payg'ambarimiz nimani so'radi? Siz bilan qanaqa muomala qilardi? Qarang, bularni hech qaysi hisobga o'tmayapti bu yerda. Siz bilan qanaqa muomala qilardi? Ya Rasululloh, men noroziman bolamdan dedi. Nimaga? Meni qo'yib xotiniga ko'proq yaxshilik qilardi. Qoladi bu xotin siz bilan. Sizni kuzatib, inak etadi orqangizdan. Aytamiz, u pulingiz ham o'ziga qoladi. Ha, bormisan deydigan ham qolmaydi. 12da kelasizmi, 2da kelasizmi, birodar ishonmaydi. Bemalol nima qilishadi hammasi yotib. Ya Rasululloh, men noroziman. U o'zini ayolini mendan afzal ko'radi. Meni qo'yib unga yaxshilik qiladi dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam onasining g'azabi, onasining noroziligi uni shahodat kalimasini aytishdan to'sib qo'ydi dedi. So'ngra payg'ambarimiz: "Ey Bilol, o'tin to'plang" dedi. Kuydirib yuboramiz dedi. Chunki o'la olmayapti, kalima talqin qila olmayapti, lekin tuzalib ham ketmaydi. Kuydirib yuboramiz buni dedi. Shunda bu yerda turgan ona: "Ya Rasululloh, bolamni ko'z oldimda kuydirib yuborasizmi?" dedi. Bunga qanday qilib sabr qilaman dedi. Payg'ambarimiz: "Alloh uni kechirishini xohlasangiz, undan rozi bo'ling" dedi. Vallohi siz norozi ekansiz, uni o'qigan namozi, sadaqasidan unga foyda yo'q dedi. Ko'zimizni katta ochaylik. Soqol qo'yib pocha shimalab yuribmizmi? 5 mahal masjidga boryapmizmi? 30 pora Qur'on yodladikmi? Agar ota-onamizni norozi qilib qo'ygan bo'lsak, payg'ambarimiz nima deyapti? O'qigan namozi yo'q, qilgan sadaqasini foydasi tegmaydi unga deyapti. Din nima? Din xulq. Din nima? Din muomala. Uyda turibdi-da, qaqa ketadi otangni. Tabiini xira qiladi, qanaqa qiladi? Rozi bo'ling, bo'lmasam bolangiz foydalana olmaydi bu amallaridan. Shunda ona qo'lini ko'tarib, Allohni, sizni va shu yerda turganlarni guvoh qilib aytaman, men undan roziman dedi. Oq farzandiga musibat yetganda, onasini norozi qilgan oq bo'lgan farzand mana shu bir mashaqqatga kirganda, ona hamma narsani unutib yuboryapti. Onalar shunaqa mehribon bo'ladi. Onalar shunaqa mehribon bo'ladi. Faqat farzandlar buni bilmaydi, o'lgandan keyin qadriga yetadi faqat. Shunda payg'ambarimiz Bilolga borib bilib kelingchi. Rasulullohdan uyalganidan aytdimikin qalbida yo'q narsani bilib kelingchi dedi. Bilol Alqamani eshigini oldiga borganda ichkaridagi Alqama la ilaha illalloh degan kalimani aytdi. Bilol eshitdi, vafot etdi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kelib xabarni berdi. Alqama vafot etdi. Yuvishdi, kafanlashdi, payg'ambarimiz janozasini o'qidi. So'ngra uni qabrini bir chetida turib aytdiki: "Ey muhojir va ansorlar, kim onasidan ayolini afzal ko'rsa, bas unga Allohning la'nati bo'lsin. Kim ayolini onasidan ustun ko'rsa, bas unga Allohning la'nati bo'lsin" dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bas bunday kishining tavbasi ham, sadaqasi ham qabul bo'lmaydi dedi Rasululloh. Bu hadisni Imom Tabaroniy va Ahmadlar ham boshqa lafz bilan rivoyat qilishgan. Shuncha xayrli ish bo'lsa ham Alqamaga foydasi yo'q, modomiki onasi norozi bo'ladigan bo'lsa. Yigitlar, bir fikr qilib qo'yaylik. Bir fikr qilib qo'yaylik. Ota-onaga oq bo'lishni ko'rinishlari. Oq bo'lish degani nima degani? Bizda seni oq qildim desa, ini oq bo'ladi degan noto'g'ri tushuncha bor. Unaqa demasa ham oq bo'laveradi farzand. Faqat bilmaydi. Faraz qiling, bir yigit tug'ilib ulg'aydi, o'qidi, bir mansabga erishdi, bir katta bir idorani rahbari bo'ldi. Odamlar uni xonasiga kirishlikka qabulda navbat kutib turishadi. U kishiga hojat tushgan bir to'p kishilar aytishdi, bu rahbar odamning otasi bizning o'rtog'imiz edi. Otasi bilan birga borsak, ishimizni osonroq bitkazib beradi deyishdi. Otasiga kelib aytishdi. Otasi mayli boramiz birga dedi. Bordi, otasi kelganini aytishdi, kutib tursin dedi. Ota hamma qatori kutdi. Navbat kelganda boyagi do'stlar bilan kirganda boyagi mansabdor farzand palonchiyev deb otasini aytdi. Nima hojatingiz bor bizda? Mana shu ham otaga oq bo'lishlikni ko'rinish. Nima xizmat bor? Keling. Bu otangiz siz. Otasini boshqalarga tanitishlikni, shu meni otam deb bildirishlikni xohlamayotganligi ham farzandni oq bo'lishligi deydi ular. Otasi kambag'aldir, otasi ko'rimsizroqdir, kiyimi xiraroqdir. Otam shu odam meni deb turib qo'lidan o'pib, odamlarga faxr bilan ayta olmayapsizmi? Shu ham oq bo'lishlikni ko'rinishi deyiladi. Endi chiqib so'rashdi. Bolangiz qayerda o'qigan dedi? Falon mamlakatda deb g'arbda aytdi. Shuning uchun bolalaringlarni ta'lim olishiga kimga berayotganligilarga ham qarab qo'yinglar. G'ayridinlarga dunyoviy ilmlarni o'qishga berib bo'lmaydi demaymiz. Lekin shularni suvini ichib, shularni qalbiga tushib qolishdan hushyor bo'ling. Shuning uchun aytamiz, farzandmisan, har qancha manzilating, martabang, mansabing katta bo'lmasin, har qancha hurmat e'tiboring osmon bo'lmasin, otangni izzat ikrom qilishing odamlar oldida mana shu manzilatingni ko'tarsa ko'taradiki, tushirmaydi. To'g'rimi? O'g'il bolalar, faxrlaninglar falonchini bolasi bo'lganinglarga. Haligi bordi shunaqalar ham. Kruto mashinani minib olgan bo'ladi, otasi peshkom ketayotgan bo'lsa o'tib ketaveradi. Yo bo'lmasa qandaydir sovuq muomala qiladi otasiga. Seni vujudingni sababi edi shu. Vaqti yo'q dadasini biriga olib borib qo'ygan. So'ranadi, bolam vaqting bormi? Mana tashab qo'ymaysan, oxiring. Bu bechora otam. Buyurish kerakmidi o'zi? Ey, 8 ga kel. Ey, qo'yib qo'y mashinani deyish kerakmi? Deolmaydi-da, bolasi da yaxshi ko'radi. Chunki bolasi shunday yursa, ota faxrlanadi bundan. Ana meni bolam deb. Demak, otasini boshqalarning oldida o'zini otasi ekanligini tanitishlikni xohlamasligi ham oq bo'lishda ko'rinishlardan bittasi. Faqir bo'lgan ota-onani nafaqasidan xabar olmagan farzand ham oq bo'lishlikka yaqin bo'lgan farzand. Ota-onani holi xarob bo'lib turganda bekami ko'z, hamma yo'g'ingiz shu kalbasadan tortib sirgacha yeyotgan bo'lsangiz, mana shu ham oq bo'lishlik bitta ko'rinishi deydi ulamo. Tushunarlimi? Otangni tahoratga, suvga imkoniyati yo'q, sen uyingga jakuzi qilib yotibsan. Hamma o'zini turmushini zo'r qilishlikni o'ylaydi. Otanikini hech kim o'ylamaydi. Otamiz deydi, qishda deydi, tahoratga chiqib ketayotgan ekan, oyog'i tiyinib bo'lib ketib deydi, mana bo'lib qopti deydi. Ha, sizni tualetingiz, dushingiz qayerda edi? Spalningiz orqasida edi. Masalan, o'zingiz uchun qilgan qulaylikni otangiz uyida ham bor deb ayta olasizmi? Ha, ho. Gap ko'p yigitlar. Ha, biz zo'r farzandmiz biz. Biz 5 ma'lumot o'qiymiz biz. Harom tijoratga qo'limizni urmaymiz biz. Biz masjidga yuguramiz biz. Biz zakot beramiz, haj qildik, ro'za tutamiz issiqda ham. Maychi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, muttafaqun alayhi bo'lgan hadis, ala unabbiukum bi akbaril kabair thalath. Eng katta kabira gunohlarning xabarini bering. Qalu bala, hadis sahobalar. Al ishroku billah va uququl validayn va kana muttakiyan fajalasa faqol ala va qawlu zur va amal bihi. Allohga shirk keltirish, ota-onaga oq bo'lishlik, Payg'ambarimiz yonboshlab turgandilar, shunday to'g'ri o'tlanib olib turib, yolg'on so'z, yolg'on qasam va mana shu narsaga amal qilish. Allohga shirk keltirishidan keyin nima zikr qilindi? Ota-onaga oq bo'lishlik. Bu gunoh faqatgina kabira emas, kabiralarning ham eng kattasi. Payg'ambarimiz aytdilar, yana kabiralardan qaysi ish? Kishi o'zining ota-onasini so'kishi. Ya Rasululloh, kishi o'zini ota-onasini ham so'kadimi? Payg'ambarimiz, ha, u birovning otasini so'kadi, u ham buni otasini so'kadi. Bu palonchini onasini so'kadi, bu ham buni onasini so'kadi. Mana shu o'zini ota-onasini so'kishlikdir. Har qanday gunohni jazosini Alloh taolo oxiratga olib qo'yishi mumkin. Ammo ota-onasiga oq bo'lgannikini Alloh taolo shu dunyoda ham beradi, oxiratda ham beradi. Shuning uchun ota-onasiga oq bo'lishlikdan farzand juda ehtiyot bo'lishligi kerak. Va mana shu narsani otalar farzandlarga o'rgatish kerak. Yana ota-onasiga oq bo'lgan odamlardan uzoqroq bo'lish kerak. Chunki bunga kelgan kasofat senga ham tegadi. Bunga kelgan balo senga ham tegadi. Kim bilan birga bo'lish kerak ekan unda? Ota-onasini rozi qilgan, ota-onasini duosini olganlar bilan birga bo'lingki, unga yoqqan barakot sizga ham tegib qolsin. Ijtimoiy tarbiya haq. Yuqoridagi keltirilgan oyatlar, hadislar, qissalarga asoslanib aytishimiz mumkinki, ota-onani haqqini ado qilish barcha fazilatlarning asosi hisoblanadi. Bu har bitta farzandning ustidagi eng muhim bo'lgan haqlardan. Endi ota-onani haqqini ado qilgan odam boshqalarning ham haqqini ado qiladi. Darsimizning xulosasi. Ota-onaga yaxshilik qilish deganda nimani tushunishimiz kerak? Ularga rahm shafqatli bo'lish, ularni ulug'lash, qarindoshlaridan xabar olish, oldiga tushib olib yurmaslik, biror joyga borsak ulardan avval o'tirib olmaslik, ularning xizmatida qoyim bo'lish, ularni xursand qiladigan har bir ishga harakat qilishlik. Agar ota farzandiga bu haqlarni ta'lim bersa, o'zi ham o'zini otasini haqqini ado qilgan bo'lsa, farzandi ham albatta uni haqqini ado qiladi. Alloh subhanahu va taolo eshitgan ma'ruzalarga amal qilib, hayotimizda tatbiq qilishiga muvaffaq qilgan bo'lsin va ota-onalarimizni rozi qilib, ikki dunyomizni obod qilgan farzandlardan bo'lishimizni hammamizga muvaffaqiyatini bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Assalomu alaykum va